Men sizni fikringizga qo'shilmasligim mumkin. Bu tabiiy narsa. Lekin butun hayotimni berishga tayyorman shu fikringizni siz bemalol hech kimdan qo'rqmasdan aytishingiz uchun. Avraam Linkoln, Amerika Qo'shma Shtatlarining 16-chi prezidenti. Qadrli do'stlar, biz hozir sizlar bilan Washingtonda. Washingtonning eng markazida. Bu joyni milliy alleya deyishadi. Bu yerda esa ko'rib turganingizdek Avraam Linkolnni memorial kompleksi. O'zi hozirda mana agar Donald Tramp 45-chi prezident bo'lsa, Avraam Linkoln 16-chi prezident. Bu prezidentni qilgan yutuqlari shunaqangi bir cheksizki, hatto ba'zida amerikaliklarning o'rtasida har xil bir so'rovlar o'tkaziladi. Nima deb o'ylaysiz? Eng zo'r shu 45 ta prezident ichida qaysinisi eng zo'r va hozirgi kunda qaysi biri yetishmayapti degan savolga ko'pchilik 90% aynan Avraam Linkolnni aytishadi. Aynan Avraam Linkolnning eng asosiy maqsadi barcha xalqlar hamisha mustaqil bo'lib, qaramlik yo'q bo'lgan holda eng asosiy bo'lgan sharmanda, ya'ni qulchilikni yo'q qilish. Biz bilamizki, Amerika Qo'shma Shtatlarining tarixida ikkita juda ham qo'rqinchli jinoyat bor. Eng birinchisi bu qulchilik, ikkinchisi esa bu indeyslarga nisbatan bo'lgan genotsid. Endi ba'zida mana bir o'rtoqlarim bor. Amerikalik oq o'rtoqlarim, oq tanli ular aytishadiki, ba'zida qora tanlilar jonimizga tegdi yoki o'sha qora tanlilarni munosabati yoki harakati noto'g'ri deyishgan paytda ma ularga hamisha bitta narsani eslatib qo'yaman. Agarda aynan o'sha qora tanlilar bo'lmaganda, bu yerda o'sha qulchilik natijasida ular kelib qolishmaganda, natijada dunyoda shunaqa bir musiqa yo'nalishlari bor, blues, country, spiritual degan muzikalarni yo'nalish bo'lmasdi. Chunki aynan qora tanlilar mana shu muzikalarni, demak, yaratishgan. Aynan muzikani shu yo'nalishlarini va Amerika Qo'shma Shtatlarining Olimpiya komandasi shunaqangi bir ajoyib chempionlarga ega bo'lmasdi edi. Masalan, Muhammad Aliga o'xshagan. Endi nimaga men birasini aytib turaman? Chunki men turgan hozir joyda o'z vaqtida men dunyoda eng hurmat qilgan insonlardan biri bu odamni mana shu yerda otib ketishgan. Agarda Avraam Linkolnni otib ketishganlariga 100 yil bo'lgan bo'lsa, o'sha paytda bu insonni mana shu yerdagi gapirgan gaplaridan keyin otib ketishgan, o'ldirishgan sharmandalarcha. Bu odamning ismi Martin Luther King. Aynan shu yerda turgan Martin Luther King va xalqni oldida, butun xalqni mana shu yerda yiqqan holda ularga murojaat qilgan. Va uni murojaati nihoyatda mashhur bo'lgan. Uni murojaatini nomi I have a dream. Mana marhamat, o'qishingiz mumkin. Mana marhamat, I have a dream. Tiger Woods kabi buyuk sportsmenlar, Michael Jordan kabi qora tanli mashhur sportsmenlar bo'lmas edi agarda o'z vaqtida Martin Luther King harakat qilmaganda. Uni mana shu yerda turib gapirgani shu I have a dream, ya'ni mani orzuim bor. Uni orzusi shundan iborat bo'lganki, dunyoda qulchilik bilan shug'ullangan insonlarni farzandlari va o'z vaqtida qul bo'lgan insonlarni farzandlari bitta aka-ukali stolida o'tirib bir xil huquqqa ega bo'lgan holda birorta katta va global harakatlarni, yaxshilikka yetaklaydigan harakatlarni amalga oshirishdan iborat edi. Luther King aynan mana shu yerda turgan va uni mana shu gaplardan keyin otib ketishgan. Men bu odamni juda ham hurmat qilaman va tarixiy nuqtai nazardan ideal insonlar bo'ladi. Mana uchun aynan tarix nuqtai nazaridan men bu narsani aytib o'tganman. Kimlar mana uchun tarixiy insonlar eng katta hurmatga sazovor? Bu Mikhail Gorbachev, bu Nelson Mandela, bu akademik Saxarov, bu Королева Виктория va bu albatta Martin Luther King. Men hamisha Washingtonga kelaman degan paytimda niyat qilganmanki, aynan shu yerda Martin Luther King turib, mana shu yerda xalqqa qarab, mana shu yerda nutq so'zlagan. Mana shu yerda to'lla odamlar bo'lgan atrof. Atrof to'lla odam bo'lgan. Ushbu monument 1922 yilda qurilgan. E'tibor beringlar, atrofida 36 ta kolonna bor. O'sha paytda aynan 36 ta shtat bir-biriga qo'shilgan holda Amerika Qo'shma Shtatlarini, demak,
tashkil qilgan edi. Keyinchalik boshqa shtatlar qo'shilgan, natijada 48 ta shtat bo'lgan va har birini bu yerda yozuvi bor. Oxirgi ikkita qo'shilgan shtat bu Alyaska va Gavayi. Mani buyuk sharmandamga ko'ra, men bu shtatlarga hali borganim yo'q, Alyaskaga va Gavayiga, lekin juda ham borish niyatim bor. Hozirda ichkarida bu haykalni ko'plab kinolarda, ayniqsa Noch muzeyi degan kinoda ko'rgansizlar. Marhamat, Avraam Linkolnni, Amerika Qo'shma Shtatlarining 16-chi prezidentini haykalini ko'rishingiz mumkin. Marhamat. Aynan so'z erkinligiga, aynan haqiqiy demokratik davlat qurishda, aynan qulchilikni yo'q qilishda mana shu insonni Avraam Linkolnni roli juda katta bo'lgan. Avraam Linkolnni mana shu yerda o'ldirib ketishgan. Bu yerda Ford nomidagi teatr bor. O'sha yerga u borgan paytda aktyorlardan biri o'sha kuni bo'lmasam qatnashmagan aktyor, o'sha yerda spektaklda ishtirok etmagan aktyor, lekin unga qarshi edi va Avraam Linkolnni aynan o'sha aktyor otib ketgan edi. Mani kasbdoshim, afsuski. Mana shu qangi chiroyli joy, bilasizmi, bu yerga kirib kelgan paytda aynan nima uchun Amerika Qo'shma Shtatlarida o'sha 45 ta prezident ichida eng qahramonona prezident albatta bu Jorj Vashington, lekin nima uchun Avraam Linkolnga ajoyib alohida bunaqa hurmat e'tibor deganda, mana shu yerga kelsanglar, mana shu yerdagi obstanovkadan, mana shu yerdagi aura va energetikadan tushib olishingiz mumkinki, bu inson haqiqiy buyuk bo'lgan. Hamma xalqlarni Amerika Qo'shma Shtatlarida birlashtirib. Demak, mana shu yerda bitta katta millat, amerikaliklar degan millatni yaratgan. Bilasizlar, amerikaliklar degan millatni o'zi bo'lmagan. Lekin dunyoni har davlatidan kelgan odamlar bu yerda, demak, o'z nonini topishgan, oila a'zolarini boqishgan, qolaversa katta inson ham ketishgan. Noch muzeyi kinosi, Gollivud kinosi aynan shu yerda olingan. Yaxshi bo'lib ko'ringlar, mana shu haykal yana qaysi kinolarda ishtirok etgan, Gollivudning qaysi kinolarida yana ishtirok etgan. Agarda Avraam Linkolndan shunda to'g'riga qaragansizlar, mana shunda qarasizlar, uni to'g'risida eng birinchi prezident Jorj Vashingtonni monumentini ko'rishimiz mumkin. Marhamat. Iya, assalomu alaykum. Mana bizani vatandoshlarimiz. Qanday ajoyib, bilasizlarmi, 3 yil oldin Afrikaga borgan paytimda men o'yladimki, bu yerda aniq o'zbek vatandoshlarimiz yo'q, shunaqa sog'inaman deb bankka kirib shunaqa akkaunt ochmoqchi bo'lgan paytimda qarasam ikkita o'zbek yigit o'tiribdi. Keling, keling, navbat sizni qabul qilamiz, aktyor ekansiz deyishgan. Afrikada, Yaounde degan shaharda. Shunga assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hay. Hay. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ismingiz nima? Tabiya. Otabek? Bu ma Otabek, sizchi? Mana Otabek degan. Mana Otabek. Qadrli do'stlar, Otabeklardan hech qachon yomon odam chiqmagan. Qandaysizlar? Bu yerda yashaysizlarmi? Ha? Anchadan berimi? Anchadan beri emas, 3 yildan beri. Aha. Qayerdansizlar? Toshkentdan. Toshkent o'zidan, ha? Ha, yaxshi. Bu yerda o'qiysizlar, ishlaysizlar, yashaysizlar? O'qiymiz, bular mehmonga kelishdi bizaniki. Aha. Endi aylanib yuribdi, ko'rsatdi. Ha, to'g'ri, endi Vashingtonni ko'rsatmasangiz bo'lmaydi. Qayerlarga olib bordingiz mehmonlarni? Qani aytingchi? Miami'ga olib bordim, boshqa joylarga olib bordim. Mana shu Vashingtonda o'zida qayerlarni ko'rsatdingiz? Ha, Vashingtonning o'zida bugun birinchi kun ko'rsatyapman. Muzeylarga kirdik, shu qaysi muzeyga? Mana biz hozir do'stim bilan birga shpionlarning muzeyiga kirdik. Haliga kechirasizlar, o'qsinjalar nimalar to'g'risida gaplashyapsizlar deganda shpionlar to'g'risida dedik-ku, aynan o'sha shpionlarning muzeyiga biz bordik. Dunyoda bitta yagona muzey. Qaysi muzeyga olib bordingiz mehmonlarni? Avvalan bora Science muzeyiga kirmoqchi edik, ular sal kechikib qolib kelishdi. Keyin anaqaga. Qaysi muzeyga?
Holokost muzeyiga. Holokost muzeyiga. Juda ham to'g'ri qilsiz. Chunki Holokost bu dunyoning shunaqa bir sharmandasi bo'lganki, bu shunaqa bir qo'rqinchli narsa bo'lganki, yo'q narsani deb 5 milliondan ortiq odam o'lib ketgan, ularni qirib tashlashgan. U yerda bizga, sizga o'xshagan yosh yigitlar, qizlar, odamlar, chollar, kampirlar bo'lgan hammasini faqat millati deb, ya'ni ular yevrey bo'lganligi uchun, yahudiy bo'lganliklari uchun ularni yo'q qilib tashlashgan va Holokost muzeyida ularning ismlarini ham ko'rish mumkin. O'sha 5 milliondan ortiq bo'lgan familiyalar. Men kelajakda bitta orzuim bor. Xudo xolasa shunaqa shirindan shakar farzandlar menda ham bo'lgan paytda, xudo xolasa, ularni aynan Holokost muzeyiga olib bormoqchiman. Nima uchun? Birinchi sabab, ular bilish kerak tarixiy shunaqangi qo'rqinchli bo'lgan vaziyatni, tarixda bunaqa bo'lgan, bu narsani bilish shart. Tarixsiz kelajak yo'q. Ikkinchidan, uni sababini bilish kerak va uchinchidan, kelajakda shunaqa Holokostga o'xshagan qo'rqinchlik vabolarini, qo'rqinchli tragediyalarni qaytarilishida ular yo'l qo'ymasligi kerak va iloji bo'lsa shu narsaga bir harakat qilish kerakki, dunyoda bu narsa qaytarilmasligi kerak. To'g'rimi? Men juda ham xursandman, aynan Holokost muzeyiga yaqinlaringizni olib borganingizdan. Otabek ham bordim Holokost muzeyiga? Albatta. Havodayu? Havodayu. 7? 7? Almost 8. 8. Almost 8. I thought you're just 5. No? He's so shy person. Yes, a shy person, yes? Okay, no problem. What do you read? Why am I willing to get a shirt? My Yashkorom, we are told again, Uzbek Bolar bring up a campaite. Can I other ruler Boschka chair, bless him? Ulana Dunyasa Boschka chair. Bullet shirt told him, madam? Hi, what's your name? What's your name? Tell Amina. Amina. Amina, how old are you? Two. Two. Who's that guy? They're eating. Titi. Haliga brilliant va ruka kinosini ko'rganmisizlar? Hali boshida haliga hali intervyu olaman deb radio boshlovchi Nikulning oldiga kelib, birta savol bersa, qayerga boryapti desa, palon joyga deb xotin o'rniga javob beradi hamisha. Ha, yaxshi, yaxshi. Xursandman. Ba'zida aytadiki, nimaga shu boshqa davlatlarda o'zbek xalqi nimaga o'zini davlatida emas? Migratsiya bu absolyutno normalniy narsa. Chunki mana hozirda amerikalik juda ham ko'p do'stlarim bor. O'zbekistondanman desam, qayer? Afg'oniston? Pokiston? Turkmaniston deydi. Qanaqa stonni aytishadi, lekin O'zbekiston aytishmaydi. Biz ishlar bilan vazifamiz bu yerda o'z harakatlarimiz bilan O'zbekistonni pozitiv nuqtai nazardan ommaga ko'rsatish va tanitish. Menimcha, bu narsani xudo xolisa biz birgalikda uddalaymiz. To'g'rimi? O'qiymiz, ishlaymiz va albatta san'at bo'yicha, sport bo'yicha, qolaversa, nanotexnologiyalar bo'yicha O'zbekistonni albatta jahonga olib chiqamiz degan umiddaman. Kelishdingmi? Xudo xolisa. Tanishganimdan xursandman. Ishtiga omad, salomat bo'linglar. Ko'rishganda ko'rishguncha. Rahmat. Qadrli do'stlar, mana ko'rdinglar, qanaqangi chiroyli tasodifiy uchrashuvlar. Mana marhamat, Avram Linkoln to'g'risidagi bugungi mana uchrashuvimizni men nuqta qo'yishdan oldin men aytmoqchimanki, o'zimga o'zim savol. Agarda Avram Linkolnni hozirda Amerika Qo'shma Shtatlariga prezident sifatida saylab ko'rishsa, u saylovlarni yutarmikan yoki yo'qmi? Bilmadim. Menimcha u o'ta samimiy inson bo'lgan. Bunaqa hozir o'ta samimiy insonlar kerakmi yoki yo'qmi? Sizlarda shu savolga javob bormi? Va eng asosiysi, mana shu haykalni qaysi kinolarda ko'rgansizlar? Iltimos, sharhlarda mana shu kinolarni nomini qoldiringlar. Noch muzey kinosidan tashqari. Mana shu videorolik sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos, like'larni ayamagan holda dislike'lar bilan adashtirib yubormasdan, albatta mana kanalimga, ya'ni Mr. Otabek TV kanaliga obuna bo'lasizlar degan umiddaman. Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda ko'rishguncha, like bosmaganni telefoni portlab ketsin.